İki ortak. Bir mergen yoldan ötüp borayotgan ekan. Merganning qo'lida g'ozi bor ekan. Yo'lda qorni ochib kelayotgan ikki o'rtoq shu merganning g'ozini yeb bo'lmasmikan debdi. Ikkisi maslahatlashib merganni chaqirishibdi. Mergan kelibdi. Mergandan g'ozni so'rashibdi. Mergan: "Yaxshi, ola qoling. Birga yeysiz." deb g'ozni beribdi. İkki ortoq g'ozni qozonga solib pishirishibdi. Keyin: "Endi uxlaymiz. Kim yaxshi tush ko'rsa, g'ozni o'sha yeydi." deyishibdi. Mergan ham rozi bo'libdi. Uchovi uxlashga yotibdi. İkki ortoq uxlab qolibdi. Mergan uxlamay yotgan ekan. Pişken g'ozni yeb qo'yibdi. İkki ortoq uyqudan uyg'onishibdi. Ortoqlarning biri ikkinchisidan: "Sen nima tush ko'rding?" deb so'rabdi. İkkinchisi: "Men osmonda uchib ketayotgan emishman. Senchi?" debdi. "Men dengizda suzib ketayotgan emishman." debdi. So'ng ular mergandan so'rashibdi. "Sen nima tush ko'rding?" mergan aytibdi. "Men biringizning osmonda uchib ketayotganingizni, ikkinchingizning esa dengizda suzib ketayotganingizni ko'rdim. Ikki o'rtada g'oz qolib ketmasin deb yeb qo'ya qoldim." Mana aziz bolajonlar, bir-birlariga ishonib qanday tush ko'rishini muhokama qilmoqchi bo'lgan o'rtoqlar oxir oqibat g'ozdan quruq qolishibdi. Endi ertak asosidagi savollarga javob bering. Sizga mergan yoqdimi? Ertak qahramonlari qanday tush ko'rishibdi?